Assalomu alaykum. Ochiq suhbat dasturining navbatdagi sonini ham sizning e'tiboringizga taqdim etishga tayyormiz. Va bizning bugungi mehmonimiz iste'dodli, juda ham maftunkor aktrisa Yulduz Rajabova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Xush bo'ling. Bugungi suhbatimiz ochiq suhbat deb nomlanadigan dasturda albatta umid qilamizki, ochiqchasiga bo'ladi va hamma haqiqatlarni muxlislarga ochiq-oydin taqdim etasizdan umiddamiz. Albatta harakat qilaman. Keling, suhbatimiz avvalida bir ananaviy bizni odatiy savolimiz bor. U ham bo'lsa, so'nggi ijodiy yangiliklaringiz haqida muxlislarga ma'lumot berib o'tsangiz. Nimalar bilan bandsiz? Hozirgi kunda rejissyor, aktyor Nozim To'laxo'jayevni filmlarda ishtirok etyapman. Yolg'on girdobi deb nomlanadi. Albatta, u davlat buyurtmasi asosidagi film va Bahodir Yo'ldoshev boshchiligidagi Didor teatr studiyasida faoliyat olib boryapman. Juda ham soz, biz Instagram tarmog'i orqali sizni bir qator fotosuratlaringizni ko'rdik va u yerda Yolg'on girdobi filmini suratga olish jarayonida hayotni xavfga qo'yadigan darajadagi bir nima deymiz, tog'li hududlarda suratga olish maydonlarida suratga olishlar bo'lib o'tgan va hayotingizni xavfga qo'yib suratga tushgansiz, qo'rqmadingizmi? Yo'q, aslo qo'rqqanim yo'q. O'zi men juda ham yaxshi ko'raman. Aktyorni ochib beradigan bir shunaqa kinokartinalar bo'lsa, bajonidil u yerda rol ijro etishni xohlardim, chunki bilasizmi, haligacha misol uchun inson qaysi kasb egasi bo'lishdan qat'iy nazar o'zini anglashda davom etaverar ekan. Misol uchun bitta filmda rol ijro etib bo'ldi. Men rol ijro etmasdi, aksincha o'zini nima desam, rivojlantirishga, o'zini qanaqadir boshqacha tomondan ochishga harakat qilar ekan. Aynan menda hozir shunaqa jarayon ketyapti. Turli xil men shunaqa kaskadyorlik ishlariga boy filmlarda yoki bo'lmasa aktyorni umuman boshqa bir qirralarni ochadigan filmlarda ko'proq rol ijro etgim kelyapti. O'shaning uchun hech bir o'ylamasdan, ikkilanmasdan albatta o'sha tog'ga qo'rqmasdan chiqdik. Bu hayotingizga xavf soladi-ku, kaskadyorlardan foydalana olmadingizmi bundan ko'ra? Barcha bir boshqa aksincha. Albatta kaskadyorlar ham bor edi. Endi bilasizmi, Oyqiz ertagida ham hamma tryuklarni, jangovar sahnalarni o'zim bajardim. Chunki bu aktyorga boshqacha zavq berar ekan. Siz o'zingiz o'sha narsani uddalaganingiz sizga boshqacha zavq berar ekan. Xuddi shunday bu kartinada ham shunaqa. Albatta tahsinga loyiq, umid qilamizki bundan keyingi filmlaringizda ham o'ziga xos qiyin sahnalar bo'lsa, qiyinchiliklarsiz yengib o'tasiz degan umiddamiz va muxlislarga mana shunday nima deydi, jon kuyar deydimi, o'z kasbini sevadigan aktrisalar kerak. Sizga o'zi qaysi janrlarda rol ijro etish ko'proq yoqadi? Dramami, komediyami? Drama. Nimasi bilan? Sababi oliygohda ham drama teatr va kino aktyorligida tahsil olganman va 1-kursdan 4-kursgacha faqatgina men shu klassik adabiyotimizdan, o'zimizniki hamda jahon klassik adabiyotidan juda ham ko'plab tragediya va dramalarni olib ustida ishlaganmiz, spektakllarda o'sha rol ijro etganmiz. O'shaning uchun o'sha yo'nalish menga o'zimga ham yaqin bo'lib qolgan. Men anlatsam, o'sha pyesami, ssenariymi, o'sha personajni ichidagi dardini ko'rsatgim keladi, chiqarib bergim keladi, tomoshabingacha yetkazib bergim keladi. O'zingiz istagan rolni shu paytgacha ijro etdingizmi yoki hali ijro etmadingizmi? Ijro etib kelyapman. Bilasizmi, o'zi meni orzuim Yevropit ning o'sha Yevropitning Medea degan asari bor, agar bilsangiz. O'sha Medeani rolini ijro etish
judayam katta orzuim edi va aynan o'sha oliygohda o'qib yurgan paytimizda 4-kursni tamomlayotganimizda diplom spektaklida aynan shu rolni ijro etganman. Albatta uni g'ashdi boshqacha. Aynan o'sha og'ir obrazni, og'ir bir personajni dardini tomoshabinga yetkazib berish umuman boshqacha bir taassurot qoldirgandi menda. Haligacha shu rolni qumsiyman. Haligacha o'ynagim keladi. Misol uchun shunaqa bir kino olinsa yoki o'sha spektakl qo'yilsa, juda ham xohlardim yanada uni o'sha rolni gavdalantirishni. Chunki u paytda boshqacha his qilganman. Hozir umuman u rolni boshqacha his qilaman. Hayot baribir nima deydi? Qancha hayotda bosib o'tganingiz sari boshqacha tushuna boshlaysiz. Dunyo qarashingiz ham o'zgaradi, his-tuyg'ularingiz o'zgaradi. Umuman boshqacha qilib o'ynab berishim mumkin. Demoqchiman, ancha vaqt o'tgandan keyin. Albatta umid qilamiz, siz o'zingiz istagan rolni kelajakda ijro etasiz. Va muxlislar bundan juda ham xursand bo'ladigan umiddamiz. Xo'p, Yulduz, mana bugun kunda bir nazar soladigan bo'lsak, aktrisalar ko'payib ketyapti. Aktrisa bo'lish nima shunchalik oson bo'lib qolganmi? Osonmi yoki qiyinmi? Menimcha oson bo'lib qolgan. Bilasizmi, o'zi hozirgi kunda juda ham katta e'tirozim bor edi. San'atimizga qiziqadigan insonlar juda ham ko'p. Albatta bu narsani men hurmat qilaman. Chunki san'atda yurgan odam hech bir yomonlik qilishi mumkin emas deb o'ylayman. Endi bu meni tushuncham. Lekin mana shu aktrisa bo'laman, mashhur bo'laman deb ekranda o'zini ko'rsatadigan odamlar juda ham ko'payib ketdi. Va ular no professional bo'lib turib, professional insonlar haqida gapirgani meni juda ham nima desam, g'ashit ketdi. Yo'q, g'ashit, dilimni og'ritdi. No professional inson bo'lib turib, ishlatiladigan juda ham bir ko'p gaplari kino meni hobbim yoki xonandalik meni hobbim. Qana qilib san'atni hobbi deyish mumkin? San'at bu juda ham katta tushuncha-ku. Aktyor degan nomga oldindan mana tarixga nazar solib qarasak, aktyor degan nomga erishish uchun inson qanchadan qancha mashaqqatdan o'tish kerak bo'lgan. Hozirgi kunda o'sha mashhur bo'laman, ekranga ko'rinaman degan insonlar ular san'atga emas, aynan o'sha san'atni san'atga qiziqqani uchun emas, balki o'sha men mashhur bo'lay, bir ko'rinay degan maqsadda kelganu, lekin ular kinoni yoki xonandalikni bu meni hobbim deyishadi. Qana qilib kasbni hobbi deyish mumkin? Men misol uchun hozir borib jarrohlik menga yoqib qoldi, borib jarrohlik qilib tursammikan deb hech narsani bilmay turib borib qilsamda, kechirasizlar, bu meni hobbimmidi, men qiziqib qoldim desam. Bu ham xuddi shu narsa. Hozirgi kunda professional aktyorlar, professional xonandalar va noprofessionallar bilan tenglashib qoldi qanaqadir. Albatta. Tenglab bu juda ham katta muammo. Bir necha yil davomida Toshkent davlat san'at oliygohida tahsil olgansiz va nima deydi, o'ziga xos bir qiyinchilikni kechib o'tib, mana shu darajaga yetdingiz. Lekin boshqa aktrisalar esa balki o'zining qiyofasi, nima deydi, chiroyiga ishonib yoki bo'lmasa puliga yoki nimasigadir ishonib aktrisalik pog'onasiga kerak bo'lsa o'sha professional aktrisalar bilan tengma-teng filmlarda suratga tushib mashhurlikka erishmoq. Bilmadim bundan aynan ularni maqsadi nimada. Misol uchun men oliygohda o'qib chiqdim, men professional aktrisaman deb hozir ham aytolmayman. Hozir ham aytolmayman, chunki aktyor, professional aktyor degan nomga erish uchun juda ham ko'p pog'onadan o'tish kerak. Juda ham ko'plab spektakllarda rol ijro etish kerak. Umuman bu nima desam, kasbni sir asrorini to'laligicha o'rganish kerak. Men hali ham o'rganmaganman bu narsani. Lekin hozirgi kunda men shu bilmadim, endi ko'nglini og'ritib qo'ymaydiligiga, azor yetkazib qo'ymaydiman, lekin baribir bu narsaga men nazarimda chek qo'yish kerak. Har bitta insonni kasbi bor. O'sha kasb, o'sha kasbga doir ularni nomlash kerak deb o'ylayman. Misol uchun hozirgi kunda o'sha aktyor aktrisalarimizdan intervyu oladigan insonlar ham misol uchun aktrisa paloncha paloncha deb yozib qo'yadi. Chunki ular xalq shu aktrisa deb tan olgan. Xalq tan olgan. Lekin, xo'p, mayli, unisiga ham mayli, lekin no professional
bo'lib turib, professional ustoz san'atkorlarni qana qilib gapirish mumkin? Misol uchun u maktabni o'rganmagan, misol uchun oliygoh aktyorlik mahoratini maktabini o'rganmagan. 1-2 kursda o'tiladigan eng muhim narsalarni o'rganmasdan turib, men misol uchun o'zim haqimda ham bir intervyular eshitdim. Albatta, nima desam, noprofessional bo'lgan insonlar baho berishdi. Albatta, bu juda ham nima desam, qanaqa ta'sir qildi? Kulgilimi yoki g'ashlik dedimi yoki achindingizmi? Ahamiyatsiz gaplar bo'ldi deb. Ahamiyatsiz. Albatta, kulgisi ham keladi odamni, lekin hozir teskari bo'lib ketyapti-da. Professionalizm o'sishi o'rniga noprofessionalizm o'sib ketyapti. Bunga nima sabab deb o'ylaysiz? Bu aybdor kim ekan deysiz? Kinorejissyorlarmi, kinoprodyuserlarmi yoki bilmayman. Kimdir baribir qarash kerak yurtni. Menimcha hammaning aybi bor. Chunki endi hech kimga sir emas, pul berib chiqadigan insonlar ham ko'p. Rejissyorlarimiz ham u narsani qabul qilyapti. Endi u narsani qoralab bo'lmaydi. Baribir sharoitdan kelib chiqamiz hammamiz. Sharoit balki og'irdir rostdan ham, balki boshqa narsa. To'g'ri, men aytmoqchi bo'lganim san'atga qiziqishsin, aktyor bo'lishga intilishsin, qanaqadir bir ta'lim olishsin. Hech qanaqa e'tirozim yo'q u narsaga. Lekin noprofessional bo'lib turib, professional insonlar haqida gapirishmasin. Va aynan shu nima desam, kinoni yoki bu meni hobbim deyishmasin. San'at hobbi deyishga arziydigan narsa emas. Noprofessional aktyor, aktrisalar ko'payib ketayotgani haqida hozir gapirdik. Lekin xalqimizda bir gap bor. O'qimagan, lekin o'qigan bo'lishi mumkin degan. Mumkin. Mana shu o'qigan bo'lishi ham mumkinmi? O'sha aktrisalarning ichida yoki aktyorlarning ichida o'qishga imkoniyati yo'qdir, qanaqadir moddiy tarafidan yoki institutga kira olmagan. Albatta. Ularga qanaqa qaraysiz? Yaxshi qarayman. Bormi shunaqalar ichida? O'qimagan, lekin o'qiganlar. Kimni shunaqa deb ko'rsatasiz? Bor, albatta bor. Endi sizning fikringizcha albatta. Aytishga aytmay qo'ya qolay, lekin bor albatta. Va bilasizmi, aynan shunaqa insonlar kamtar bo'ladi-da. Va misol uchun gapirishga gapi bo'lmasa, gapirmaydi ular. Shunisi yaxshi-da. Misol uchun gapirishga sani gaping bo'lmasa, nima deyishni bilmayotgan bo'lsang, undan ko'ra gapirmagin. Ha, jim o'tirgin. O'shanda sani hech kim ayblamaydi ham, senga hech kim yomon gapirmaydi ham. Nima desam, mamallik o'zini ko'p ko'rsatibmi, endi bilmadim. Bunga loyiq qanaqadir gaplar topish ham hozir juda ham qiyin. Va aynan shuning uchun ham ular yo'q, meni o'zimni nimam bor, biznesim bor, meni unaqam bor, kino meni hobbim degani meni dilimni og'ritdi. To'g'risi. Chunki san'at bu umuman boshqa olam. San'atni hobbiga tenglashtirib bo'lmaydi. San'atga xuddi bir kasbdek qarash kerak. Albatta. Va bu umuman o'zga olam, o'zga muhit. Siz kinoda rol ijro etsangiz, kimnidir rol ijro etasiz, to'g'rimi? Va ruhingiz o'sha personajga bog'lanadi. Bu ha, u bilan yashaysiz, ichki kechinmaysiz, unikiga to'g'ri kelish kerak. O'sha narsani siz chiqarib berishingiz kerak. U bu umuman boshqa narsa. Uni hobbi deb bo'lmaydi. U yuzaki bir marta, ikki marta bo'pti filmda chiqsa ham baribir u bilinadi. Taqqoslaganda, misol uchun tomoshabin hozir juda ham nima desam, farqlidigan bo'lgan tomoshabin. Alda bo'lmaydi hozir. Tomoshabin ham o'sayapti. Albatta. Va aynan shunga nisbatan, misol uchun Mirtohir aka, siz hozir eshitmayapsizmi? O'sha odamlardan nimagadir kinolarimiz bir xil bo'lib qolgan, mavzuyimiz bir xil, siyqasi chiqqan, unaqa bunaqa. Tomoshabin uje tomoshabin kutyapti boshqa filmlarni, qanaqadir bir, albatta, albatta yangilik kutyapti. Endi bu narsaga hozir biz chek qo'ymasak, yangilik shu bilan menimcha bo'lmaydi. Kinematografiya o'smaydi bizada, nazarimda. Kafetlar bilan bog'lanib qoladi. Ha, ha, ha. Men aytmoqchiman, ular kelmasin san'atga yoki ketsin. Yo'q, unaqa emas. Shunchalik qiziqayotgan bo'lsa, o'sha ishtiyoqi bormi, haqiqatan ham o'rgansin. O'rgansin.
Fakat yine yüzeki karab umanı hobbi unaka unaka değişmesin. Kararsın. Çünkü sanat bu uzige tortup kita degen narsa. Şunca ki az yine malum otu bulsun ya ki başka narsa bilmedim. Uşenge uzunu layık korsun, insan uzunu layık korsun. En asasisi şu. Sanat bile yaşayış gerek. Bir söz bile yaşayış gerek. Sanattaki kesini tanladınız mı? O bilan yashashingiz kerak. Yoki voz kechishingiz kerak, yoki haqiqatdan ham ichiga kirib professional darajasida hammani qoyil qoldiradigan bo'lib o'sha kasbda ishlash kerak. Biz aynan mana shu ko'rsatuvimiz orqali Shahzoda Muhammedova bilan suhbat qurganmiz va u suhbat davomida shunday bir fikr yuritdiki, bugungi kunda aktrisalar topayotgan gonorari ularni hattoki nima deydi? Soch turmaklari deymiz mana. Yelkirasi, umuman kiyinishi shulardan ortmayapti degan bir fikr ilgari yuribdi. Buni sababi menimcha hammaga ma'lum. Chunki qanchalik qo'pol eshitilmasin bu narsa, nima desam, rejissyorlarimizni o'rgatib qo'yishdi. Pul berib chiqishga. Misol uchun rejissyor Teskari dunyo. Ha. Avvallari rejissyorlar pul berishgan bo'lsa, hozir pul olib chiqadi. Ha, shunaqa. Va aynan to'xta, buni nima qilaman? Olib, bu qilgan narsani bu ham amallab chiqarib olaman deydi-da, mana shu narsani qiladi. Oladi o'sha noprofessional bo'lgan insonni olishadi. Va bu aktyorning mehnati qanchaga baholanadi? U narsa uni qiziqtirmaydi. O'shaning uchun hozirgi kunda aktyorlarimizni meni nazarimda mehnati qadrsizlangan. Anchagina. Va juda past baholanyapti. Albatta. Bu holga albatta chek-chegara qo'yish kerak. Mana shu illat deymizmi, mana shunday bir keraksiz bo'lgan xatti-harakatlar tufayli ham bugungi kunda o'zbek kinosidan odam qochdi nazarimda. Kino tomoshabin yo'q. Kinoteatrga borasiz, bir ijodiy guruh mehr berib, bor vujudi bilan ishlab bir filmni yaratadi. Kino ekranga taqdim etgandan so'ng bir oy turadimi yo'qmi? Kinoteatrdan olinadi. Vaholanki o'sha bir oy ichida kinoga tikilgan pullar bir yarmini ham chiqarmasa kerak. Chiqarmaydi. Chiqarmaydi. Bu achiq bo'lsa ham haqiqat. Misol uchun hozirgi kunda davlat buyurtmasi asosida juda ham yaxshi filmlar ishlanyapti. Professional darajasida yoki bo'lmasa jiddiylik darajasida va o'sha davlat buyurtmasi asosidagi filmlarda ishtirok etish uchun biz ham misol uchun gonorariga qaramaymiz. Yo'q, menga mana buncha berasan deb gapirmaymiz. Chunki u yerda ijod boshqacha, jiddiyroq haqiqatdan ham. Oy qiz ertagi filmida shunaqangi mehnat katta bu filmda. Nafaqat aktyorlarni, rejissyor, hattoki chiroqchilar, texniklar, operatorlar, umuman butun mana bu liboslar bo'yicha, grim bo'yicha, pardoz bo'yicha professionallarimiz bizani qanchalik katta mashaqqatdan o'tgan shu filmni yaratish uchun, shu filmni olish uchun va tomoshabinga taqdim etish uchun. Qancha turdi kinoteatrda? Farq shunda. No professional, nima desam, hozir no professional deyapman-u, men hozir o'ylashlarim mumkin, bu o'zi professional. Men professional emasman. Haligacha o'zimni tan olmayman professional darajasida. Lekin baribir men shu yengil mavzudagi, yengil olingan, qo'pol qilib aytganda, kassa uchun ishlangan filmlar, men shu davlat buyurtmasi asosidagi filmlarni bosib qo'yapti hozir. Ular reklamasi bilan menimcha ko'proq yer bor tortayotgandir. Yoki nimasi bilan tortayapti? Bilmadim. Dramaturgiyasi. Balki. To'g'ri, balki dramaturgiyasidir bilan, balki bilmayman, balki tomoshabin bundan ko'ra uni afzal ko'rar hozir. Biz tomoshabinlarni bu tomonga
nima desam, chorlashimiz kerak bu tomonga, yaxshi filmlarga chorlashimiz kerak. Saviyali film. Ha, baribir hozir misol uchun Nozim To'raxo'jayevni Zarb degan kinokartinasini agar ko'rgan bo'lsangiz, olinganidan keyin o'zim guvohi bo'lganman, kinoteatrga kelganimda umuman bir qaysi film esimda yo'q, juda ham birovni ijodiy mahsulotini yerga urish niyatim yo'q. Jiddiy emas bo'lgan filmda filmga odamlar ko'proq emas. 90% odamlar o'sha filmga kirgan, 10% bu filmga kirgan. Ha, ha, ha. 10% bunga kirgan. Balki tomoshabinlarimiz shunaqa filmlarni yoqtirishar. Men to'g'risini aytsam, bir ikki xil fikrdaman hozir. Mana shu bayroq qo'shtirnoq ichiga olib gapiradigan bo'lsak, o'sha bachkana filmlari ko'payib ketganligi balki tomoshabinni ham saviyasini tushirib qo'ygandir. Balki bunga baribir ijodkor aybdor. Tomoshabinni shu filmlarga o'rgatgan bar ijodkor aybdor. Ya'ni biza umid qilamizki, kelajakda o'zbek kinematografiyasi ham yana rivojlanib, o'sha avvalgi ko'rsatkichlardan da yuqoriroq ko'rsatkichga egallaydi. Albatta, juda ham xohlardim bu narsani. Chunki bilasizmi, hozirgi kundagi ssenariylarda ham sal yengillik bor. Biz endi misol uchun bitta kitob o'qisak yoki bitta kichik bir pyesa, hikoya o'qisak, nimadir o'zimizga olamiz. Ssenariylarda ololmaymiz bu narsani. Ssenariyda olmaymizmi, kinodan qanaqa qilib olamiz? Tomoshabin qanaqa qilib kinodan oladi, agar biz o'zimiz ssenariydan o'sha narsani ololmasak? Misol uchun hozirgi kunda kliplarimiz ham qanaqadir kichik hikoyani o'qisangiz, mana sizga syujet. O'shatdan olsa bo'ladi. Olsa bo'ladi, sal o'zgartirib yoki nima qilib boyitib, ha. Odam nimadir o'rganadi o'sha kichkina klip ham mini filmdek. Baribir odam nimadir o'rganadi undan o'shani tomosha qilib. Bitta kichik hikoyani olib, o'shanga klip syujet qilsa bo'ladi. Yoki kattaroq bir hikoya asosida bir film qanaqadir ssenariy yaratish mumkin. Juda ham bizani adabiyotimiz juda ham boy adabiyot. Eng katta boyligimiz bizning adabiyotimiz shuncha klassik, ha, bu narsadan foydalanish kerak albatta. Oddiy bir qissani olsangiz, qancha hikoya bor uni ichida, qancha odamni taqdiri bilan bog'liq voqealar bor. O'shalardan foydalansa bo'ladi-ku. To'g'ri. Menimcha bu narsani boshlash vaqti keldi. Chunki bizni mana eski tarixga nazar solsak, eski filmlarimiz, Shuhrat Abbosov filmlari, ular dunyoga mashhur-ku. Bizda unaqa ijodkorlar yo'qmi, unaqa aktyorlar yo'qmi? Bor, bor. Faqatgina ularni uyg'otish kerak mening nazarimda. Yana ham bilmadim. Lekin bor, bizani kuchimiz yetadi. Jahon miqyosiga chiqishga aynan filmda biz xohlamaymizmi aktyorlar, aktrisalar, rejissyorlar jahon miqyosiga chiqib qanaqadir festivallarda o'rin olib kelishi xohlamaymizmi? Xohlaymiz, juda ham xohlaymiz. Bunga rozimiz. Hech qanaqa mayli maosh berilmasin bizaga. Lekin haqiqiy mana bu ijodiy mahsulot bo'lsin. Biz ham mazza qilaylik, biz ham o'shanga qanaqadir hissa qo'shaylik. San'atimiz orqali O'zbekiston nomini dunyoga albatta, albatta, kuchimiz yetadi, bunga ishonaman. Faqatgina biz o'zimiz uyg'onishimiz kerak. To'y intilib, o'shanga yarasha ishlash kerak. Albatta. Yulduz, mana yuqorida aytib o'tdingiz, ssenariylar sayoz, ssenariylar oldingidek emas, dramaturgiya yaxshi emas. O'zi bugun kinoda ssenariy bormi? Chunki bu savollar berishimdan sabab jurnalistimiz baribir turli suratga olish jarayonlarida bo'lamiz. Suratga olish jarayonini kuzatamiz-da. Afsuski, hamma rejissyorlarda deb aytmayman, ba'zi rejissyorlarda hattoki ssenariyni ko'rmayman. O'sha suratga olish jarayonida ssenariy yo'q. Rejissyor zadacha beradi, ya'ni vazifa beradi, vazifa topshiradi va o'sha vazifa asosida ishlaydi. Aktyorlar ham o'zi ssenariy bo'lmasa, qani ssenariyni bering, o'qib chiqing, o'tsa hozir vazifangizni tushuntiraman. Shu holatga kelib qolmadimi? Kelib qoldi. Endi men ishlagan kartinalarda unaqa emasdi, lekin juda ham ko'p guvohi bo'lganman bu narsani.
bu yengil qarashdi o'zini ijodiga. Misol uchun o'zimizni oliygohimizda biz ustozlarimiz pyesa bu sani farzanding. Sen onu katta qilib, voyaga yetkazib, olib chiqishing kerak deganlar. Kino ham xuddi shunaqa. Agar rejissyorni o'sha plashadkada, suratga olish maydonchasida ssenarist bo'lmasa, demak u bu film uni farzandi emas. Bu film umuman u uchun yengil narsa. Demak, haqiqatan ham shunchaki kassa uchun bu ishni qilyapti. Yoki qaysidir bir xomini berayotgan pulini olish uchun faqat. Bo'lishi mumkin bo'lgan. Ba'zi xomilar bilan suhbatda shunaqa holat ham bo'ladi. Bu rejissyorga bordim, bu rejissyorga bordim. Rejissyorlar ham nima deydi? Yolg'onchi bo'lib ketganmi? Bu faqat pulimni olish bilan ovora. Natija yo'q. Biznes bo'lib ketdi san'atimiz ichi. Aynan filmlar orasida biznes bo'lib ketdi. San'at uchun, film uchun kino qilaman, tomoshabin uchun yoki tomoshabinga qanaqadir gapim bor yetkazadigan, mana shu g'oyam bilan, mana shu ssenariy bilan, shu film bilan. Unaqa emasdi fikr, pul. Biznes bo'lib ketgan. Va kino olsam, mana shuncha pul tiksam, men YouTube chiqaman deydiganlar ham adashadi hozir. Juda ham katta adashadi. Chunki hozirgi kunda filmdan pul chiqarib bo'lmaydi. Shu darajaga uje yetib keldik biz. Endi filmdan pul chiqarish umuman xayoliga ham keltirmasa ham bo'ladi menimcha. Biz yana o'sha oldingi yaxshi jiddiy filmlarimizga, tomoshabinlarni o'sha narsaga o'rgatishga yana qaytishimiz kerak. Chunki hozir bora-bora buni bundan keyingi kelajakni men ko'rmayapman. Hozirgi kunda sanoqli rejissyorlarimiz bor, kinoni ushlab turadigan. Sanoqli. Umid qilishdan boshqa choramiz yo'q yana. Harakat ham qilishimiz kerak. Harakat qilishimiz kerak. Endi biz jurnalistlar bu narsani bot-bot gapira turib, ya'ni rejissyorlarga yetkazishga harakat qilishimiz mumkin. Aktyor, aktrisalar esa o'sha filmlarni saralab suratga tushsa, menimcha shu orqali saralanib, rejissyorlar ham filmlarni yaxshi. Bitta narsani aytib qo'ymoqchiman. Mashhurlikka intilish kerak emas. Misol uchun o'zini san'atda sinab ko'rmoqchi bo'lgan odamlar san'atda o'zini sinasin va to'g'ri xulosa chiqarsin. Chunki san'at juda ham chuqur tushuncha. Uni o'rganaman degan odam butun hayoti mobaynida uni o'rganishi mumkin. Chunki uni nima desam, oxiri yo'q. Bo'ldi, bitta filmda o'ynadim, aktyorlik shu ekan, aktrisalik shu ekan degan xayolga kelishmasin. Mashhur bo'lmoqchi bo'lsa, bilmadim, endi kasb o'zini kasbi orqali ham inson mashhur bo'lishi mumkin-ku. Agar juda ham qiziqsa, haqiqatan ham san'atni ashaddiy muxlisi bo'lsa, men san'atni o'rganaman degan insonlar albatta bu ishni qilsin. Chunki qilmaguncha ko'ngliga xotirjamlik kirmaydi. Lekin oddiy mashhurlik uchun men mashhur bo'laman, insonlar meni tanisin degan insonlar bilmadim. Mashhurlikka intilgan insonni niyati boshqa. Haqiqiy kasbni o'rganaman degan insonning niyati boshqa va mashhur bo'laman degan insonning niyati boshqa. Kasbining ustasi bo'lib mashhurlikka erishasan albatta. Albatta. Biz misol uchun har bitta kasb sportda qanchadan-qancha mashhur sportchilarimiz bor. Doktorlarimiz qanchadan-qancha mashhur doktorlarimiz bor. Biz eshitamiz, ha, ishining ustasi albatta u hayotida mashhur bo'ladi, chunki u odamlar u haqda gapiradi. Nafaqat aktyorlikda bor bu narsa. Aytmoqchimanki, shunchaki ekranga chiqish uchun intilish bu aynan o'sha professionalizm darajasiga baribir olib kelmaydi. Shu narsani yetkazmoqchiman, aytmoqchiman. Albatta gaplaringiz yetib boradi va o'z egalariga ayniqsa yetib boradi degan umiddamiz. So'nggi paytlarda sizni ijtimoiy tarmoqdagi profillaringizni kuzatar ekanmiz. Bir holatga ko'zimiz tushadi. Negadir
joyli etken fotosuratlaringizda g'amginsiz, mayussiz. Bu mayuslikni ortida nima yotibdi? Shisa qanaqa g'alayonlar kechyapti? G'alayonlar juda ham ko'p. Bir qismini eshitmadim. Bu bir qismini yarmi edi. Endi albatta sabab nima bu mayuslikni? İnsanlar. Yolg'onchi dünya. Yok, dünya aybdor emas. Fakat insanlar. Qaysidir insonga nisbatan ishonch bildirsangiz yoki qanaqadir unga mehr qo'yib, ko'ngil qo'ysangiz, ozgina muddatdan keyin adashganingizni his qilasiz. Men hozirgi kunda 27 yoshga kirgan bo'lsam, har ham odam farqiga bormas ekanman. Hali ham o'rganmabman shu narsaga. Shu narsani anglab yetdim. Haligacha o'rganmabman. Men insonni ko'raman. Albatta, endi siz ko'rsangiz, ha bu mamnaqa yomon ekan demaysiz-ku. Yaxshi mamnaqa xislatlari bor ekan. Nima desam, yaxshi tomonlarini o'rganishni boshlaysiz. Qanchadir muddat o'tgandan keyin uni feratvori umuman boshqacha inson ekanligi kelib chiqadi. Sizdan tanishdan maqsad boshqa. Yo'q. Maqsad boshqa emas. Yoki kelajakda o'zgaradi. Nima bo'lyapti? 2-3 yillik misol uchun do'stingiz ham xiyonat emas, niqobi yechiladi. U sizga nisbatan qanaqa ekanligini anchadan keyin bilib qolyapman. Yuzingga boshqa gapni gapiradi orqangdan boshqa. Va hozirgi kunda ego juda ham kuchli. Mani haqiqatim, men borman, men bo'laman. Bu juda ham yomon xislat. İnsonni sindirib qo'yishi mumkin u. Va men shu narsani ko'rib kelayotganim va guvohi bo'layotganim juda ham ko'nglimni og'ritayapti oxirgi kunlarda. Va turli xil nima desam qanaqadir gaplar yoki misol uchun o'sha Instagram sahifalarida qoldirilgan izohlar. Umuman nima desam miyizga sig'maydigan gaplarni yozib qo'yishadi-da sarosimaga tushadi odam. Qanaqa qilib bu insondan shunaqa gap chiqishi mumkin umuman? Qanaqa qilib? Va bitta manda emas, juda ham ko'p san'atkorlarimizni izohlarini o'qisiz, ahvol juda ham chatoq. Odamlar o'ziga ravo ko'ryapti shu narsalarni yozishga. U inson qay darajada o'sha pog'onaga yetib keldi, hayotida nima qiyinchilik ko'rdi. Umuman, misol uchun nima desam, o'sha narsalarni bilmay, anglamay, ko'rmay turib, shunaqangi bir xunuk gaplarni yozib ketishyapti. Juda ham achinarli holatga kelib qoldi san'atkorlar ham. Bilmayman, qadri qolmaganmi yo nima bu, nima deb atash mumkin buni? Mana shu qadri qolmagan degan gapingizga qisman qo'shilaman. Ya'ni bu san'atkorlarni o'zida aybmasmikan? Qadrsizlanishini. Ya'ni avvallari aytaylik, san'atkor deganda odamlarning xayolida boshqacha fikr yurardi. Unga intilish bo'lardi. Bugungi kunda san'atkorlarni o'zi imkoniyat berib qo'yapti, o'sha Instagram deymizmi, Facebook yoki turli ijtimoiy tarmoqlarda o'zini har bir xatti-harakatini, fotosuratini chop etyapti va muxlis uchun qiziq qolmayapti. Va nima uchun? Bu oldingidagi talpinish bordi bu o'ylaysizmi bugungi kunda san'atkorga nisbatan? Nimaga aynan bu tushunchaga kelib qoldingiz siz? Chunki avvallari bu narsa yo'q edi. Internet degan narsa yo'q edi. Lekin o'sha paytda san'atkor ro'yxatiga yugurib borish, suratga tushish emas, dastxat qo'ydirish bo'lardi. Bugungi kunda mening nazarimda suratga tushish, Instagramga qo'yish. Mani nazarimda Instagramga o'sha o'zini rasmlarini qo'yish yoki qanaqadir yangiliklarni yozib chiqish yoki umuman reklama ham qilish bu tomoshabinga sal yaqinroq bo'lish uchun emasmi?
juda ham yaqin bo'lib ketyaptimi aka? Balki qaysidir ma'noda parda uzilgandir, to'g'ri, ba'zi bir nimalarda ko'rganman bu narsani san'atkorlarda. Lekin san'atkorlarimiz misol uchun biz qancha tadbirlarda yuramiz, qancha uchrashuvlarda yuramiz, baribir ko'rishamiz-ku. Muxlislarimiz bor, mamlaqa narsani qo'ysak xursand bo'ladi degan niyatda ham qo'yishadi-da. Lekin bundan suiiste'mol foydalanadigan nima edi? Odamlar bor, o'sha followerlar va ular shu narsadan foydalanib og'ziga kelgan gapni yozib, o'sha izoh qoldirishyapti. Lekin yomon tomoni yo'q bu narsaning. Misol uchun san'atkorman, o'zimni sahifamda faqatgina ichimdagi bo'lgan narsani qo'ygim keladi. Boshqalar buni reklama sifatida ishlatadi, umuman Instagramni. Yana kimlardir tomoshabinlarimga sal yaqinroq bo'ling, muxlislarimga qanaqa ijodimda yangiliklar bor, shulardan xabardor bo'lsin deb chiqarayotgan san'atkorlar ham bor. Prosta tomoshabinlar emas, o'sha ba'zi bir insonlar o'ziga ravo ko'ryapti ekanki, shu narsani mayli nima deymiz. Demak, shunaqa hayot kechirar ekan-da u inson. Lekin o'zini profiliga kirsangiz ham, unda ochib qarasangiz, kim ekan o'zi bu shunaqa gap yozgan deb kirsangiz, bitta ham rasmi bo'lmaydi. O'zini umuman nimasida ham rasmi bo'lmaydi. Shu yozish uchun ochilgan narsa u. Birovni yomonlash uchun, birovni qora qilib ko'rsatish uchun ochilgan profil. Endi nima deysiz? Insof bersin. Insof bersin. Yengil qarashmasin san'atkorlarga demoqchiman. Bu mamlaqa qilgan, bu mamlaqa chiqqan, yo'q, unaqa emas. Haqiqiy san'atkorlarimiz juda ham ko'p bizani san'at olamizda. Juda ham ko'p. Unaqa deb o'ylashmasin. Sevgi, muhabbat siz uchun nima? Muhabbat men uchun oliy tuyg'u. Oddiy so'z bilan tushuntirib bo'lmaydi u narsani. Inson u narsani his qiladi. Ilohiy tuyg'u, oliy tuyg'u. Sevgi muhabbat mavzusini juda ham ko'p davom ettirishimiz mumkin, lekin Instagram tarmog'i orqali kecha o'zimizning profilimizda muxlislarga shunday imkoniyat taqdim etganmiz. Yulduz Rajabovaga savollaringiz bo'lsa qoldiring va ulardan ma'qul kelganlariga albatta javob beramiz degan bir fikrni. Xo'p, bu yerda aksar savollar o'qib chiqdim. Qisqagina to'xtalib o'taman. Sevgan yoringiz bormi? Kimni yaxshi ko'rasiz? Shunga o'xshagan savollar. Yo'q, sevgan yorim yo'q. Rostda yo'q. Ha. Keyingi savol. Oilangiz haqida ko'p so'rashgan. Oilam? Oila a'zolaringiz haqida ma'lumot bersangiz. Yoshingiz nechida? Va hokazo. Yoshim 27 da, yuqorida aytib o'tdim. Sekin astalik bilan 30 ga yaqinlashyapmiz. Ulg'ayapmiz. Oilamda oyim borlar, adam borlar va akam borlar. Oddiy oiladanmi? Yana bir muxlislardan kelgan savol, nimadan qo'rqasiz? Qo'rqadigan narsalarim ko'p. Yaqin insonlarimni yo'qotishdan qo'rqaman. Xalq nazariga umuman boshqacha inson, bilmadim, boshqacha bir ko'rinishda bo'lib qolishdan juda ham qo'rqaman. Chunki yillab yiqqan, mehnat qilib yig'ib kelgan, nima desam, obro'yizni kimdir qanaqadir qilib bir kunda yo'qib tashlashi mumkin. Shu narsadan juda qo'rqaman. Turmush o'rtog'ingiz bormi? Turmushga chiqqanmisiz? Sevgan yor bo'lmagandan keyin qatta turmushga chiqqan bo'ladi. Turmushga chiqmaganman. Turmush o'rtog'im yo'q. Savollar juda ham ko'p. Gollivud va o'zbek aktyorlaridan kim bilan bir filmda partner bo'lib rol ijro etgan? Leonardo DiCaprio bilan rol ijro etdim. Chunki juda ham hozirgi kunda o'zim ustida ishlab kelayotgan aktyorlardan biri. Kelgan armoningiz? Armonim hozirgacha yo'q. Xudoga shukr. Hammasi ushalib kelyapti. Bo'lmay qolgan narsalar ham yaxshilikki ekan degan fikrga kelyapman.
Yaxshilik. Ularni armonda bo'lmaydi. Yaxshilik. Ruslarda bir maqol bor, "Fish kluchi". Да. Что не делается, всё делается к лучшему. Hammasi yaxshilikki. Да. Yana bir muxlisiz, u ham Real Madridni muxlis shekilli. Real Madridga qanchadan beri muxlislik qilasiz? Namangandan Bahodir. 3 yildan beri. Nima sabab bo'ldi? O'zi Ispaniya, Portugaliya o'sha shaharlarni juda ham yaxshi ko'raman va aynan bilmadim nimagadir Real Madridga ko'nglim tushgan. Cristiano Ronaldo bo'lgani uchun emas albatta. U yerda boshqa futbolchilar juda ham yaxshi futbolchilar juda ham ko'p. O'shaning uchun bilmadim, aynan shu klubga muxlislik qilaman. Siz muxlislik qiladigan klub albatta g'alaba qozonaversin deymiz. Albatta. Xo'p, nechta tilni bilishingiz haqida ham so'rashyapti. Xorijdan faqat ingliz tilini bilaman. Ingliz tili rus tili. Mukammal? Mukammal. Çünkü yok. Çünkü sanat institüge topşırıştan aldın. Jahon tilleri universitetige topşırganman ve onu aldın. İngiliz tiliga juda ko'p qatnaganman. Yana bir muxlisingiz taklif sifatida aytayaptilar shekilli. Ko'proq kliplarda suratga tushing, kinodan keting. Nimaga ekan? Nimaga? Bilmayman, kliplarni ko'proq. O'zi aksi bo'lish kerak. Nima yo'q ular boshqa. Vaqt kelsaki chet elda, ya'ni Gollivudda ishlashga taklif qilishsa, faqat 5 yilga shartnoma qilishsa, borarmi deysiz? 5 yilga? Yo'q, endi men ham o'zimni shartlarim qo'yardim. Barimcha. Assalomu alaykum, Yulduzxon, siz hayotda kam kulligi juda ham kam kulasizmi degan fikr yurishyapti. Kinolarda ham kam kulasiz. Nega murojaat qilishyapti? Endi yo'nalishga ko'proq to'g'ri kelsa kerak. Drama teatr aktyorligida o'qiganimiz uchun va filmlarimiz ham drama, melodrama bo'lgani uchun shunaqa bo'lsa kerak. Lekin hayotda juda ham ko'p kulaman. Ekrandan tashqarida. Ha, ekrandan tashqarida. San'atga kirib kelishingizga kim sababchi bo'lgan yoki nima sababchi bo'lgan? San'atga kirib kelishimga sabab o'zi yoshligimdan raqs to'garagiga qatnashganman 10 yil mobaynida va aynan o'sha sahna tafti menga juda ham yoqqan edi. O'shaning uchun qanaqadir repetitsiyalar, repetitsiya jarayonlari, men bu qiyinchiliklar bo'lardi va aynan o'sha konsert kuni hammasi o'tib ketgandan keyin ketkim kelmasdi. O'tsin, o'tib ketsin shu konsert dirdimda, lekin konsert tugagandan keyin ketkim kelmasdi o'sha sahnadan. Sahna tafti juda ham yoqardi menga. Bilmadim, balki shu uchun bo'lsa kerak. Jahon tillari universitetiga topshirganimda va u yerdan yiqilganimda oyimga aytganman, san'at institutiga bir marta topshirib ko'ray, mayli nima desanglar qilaman keyin deganman. Men topshirganman. Yo'g'i, o'zingiz nima desangiz qilasiz. Yo'q. Qarshilik bo'lmaganmi? Qo'rqishgan. Endi nima desam, o'qishga kirish oson emasdi bu paytlar va yana vaqting o'tadi, kira olmasang deb qo'rqishgandi. Lekin kirganimdan keyin, kitoblar o'qishni boshlaganimdan keyin o'zi meni oyim juda ham ko'p kitob o'qiganlar va sal bo'lsa ham ularni nimalariga yetdimda, oliygohda ozgina kitoblar o'qib, nima qilib, dunyo qarashim sal o'zgarib, ha, mamnaqi ekan, mamnaqi ekan deganimda oyim ham o'zgaryapsan. O'shaning uchun baribir shunaqa xulosaga keldimki, hayotda albatta oliy ma'lumotli bo'lish kerak. Nima bo'lsa ham, qanaqa ahvolda bo'lsa ham inson o'sha bilimni, o'sha ilmni o'rganish kerak ekan. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, o'qishga sharoiti bo'lmasa ham, baribir nimadir qilib odam o'sha ilmni o'rganish kerak ekan. Shunaqangi asqotadi hayotingiz davomida.
odamlar bilan suhbatlashasiz, ularni tushunasiz, g'oyasini, fikrini tushunishga harakat qilish kerak-ku. Misol uchun men hozir aktrisa bo'lib turib, o'sha yuqorida aytib o'tganimdek, jarroh birorta bir professional jarrohni oldiga borsam, ular nima deyotganini, qanaqa terminda gapirayotganini tushunmayman. Xuddi shunaqa ular menga. O'shaning uchun ilmni o'rganish kerak. Xo'p, yana bir savol, yolg'on gapirishga tez-tez majbur bo'lib turasizmi? Yo'q. Hayot taqozo qilmaydimi bunday holatda? Qiladi. Juda ko'p emas. Ko'p emas. Savol, nega ko'zlaringiz buncha chiroyli? Buni kompliment o'rnida qabul qilsangiz ham bo'ladi. Rahmat. Oyimga rahmat. Adamga rahmat. Yuzingiz shirmon nonga o'xshaydi. Bu ham komplimentmi deyimmi? Shunaqa bo'lsa kerak. Bo'yingiz nechida deb qoldi? 175. Xo'sh, savollar juda ham ko'p. Agar bu savollarni hammasiga javob berib o'tiradigan bo'lsak, vaqtimiz yetmaydi. Keling, o'zimizning savollarga o'tsak. Hammaga ma'lumki, siz ayni damda Milliy telekanalning tongi dasturi, Shirchoy teledasturida boshlovchilik qilyapsiz. Bu boshlovchilik borasidagi sizning ilk qadamingiz qiyin bo'lmadimi? Qiyin. Haligacha qiyin. Haligacha o'rganyapman. Chunki o'zi boshlovchi improvizatsiyaga boy bo'lish kerak. U butun o'sha suhbatni kontrol qilib turish kerak. Manda ba'zida o'zimda bu narsa yo'qolib qoladi, chunki o'zim ham hali bu borada professional emasman. Boshida umuman qiyin edi kirishib ketish, o'sha suhbatdoshingiz bilan ularni gapini eshitib, ulardan kelib chiqib qanaqadir savollar berish va ular bilan muloqot qilib turish juda ham qiyin. Ya'ni bog'liqlikni ushlab turish qiyin edi. O'shaning uchun sekin-sekin albatta Akbar Xo'ja bu borada yordam berdi menga, chunki u improvizatsiyaga boy aktyor. U kontrol qila oladi o'sha suhbatdosh bilan bo'lgan nimani, suhbatni. Men qila olmayman ba'zida. Hozirgacha ham albatta o'rganib kelyapman va boshlovchilik qilish ham juda ham qiyin narsa ekan. To'g'ri so'z topib, o'sha suhbatdoshingizning ko'ngliga qarab, qanaqadir ularga psixologik tarzda ularni ichiga kirib, o'sha ichidagi narsani chiqarib olish ham juda ham qiyin narsa ekan. Boshlovchi degan nom ham qiyin. Ayniqsa kasb. Kam gapiradigan bir mehmon kelib qolsa, xodimingizga qiyini yo'q. Siz unga moslashib chiqarib, ularni kayfiyatini ko'tarib nima qilishingiz kerak? Ya'ni qisqa muddat ichida do'stlashib olishingiz kerak, moslashib olishingiz kerak. Bu ham qiyin. Teleboshlovchilik faoliyatingiz sizning aktrisalik faoliyatingizga ta'sir qilmayaptimi? Yo'q. Albatta unga ham vaqt ajratish kerak. Vaqt ajratish kerak, lekin hozirgi kungacha vaqt bor unga ham, bunga ham, chunki baribir bu kasbda ham o'rganish ketyapti. Aktyorlikda ham, aktrisalikda ham, aktrisalik faoliyatimda ham o'rganish ketyapti va boshlovchilikda ham. Aktrisalik faoliyatida o'sha teatrimizda, Didor teatrida o'rganyapmiz. Hali juda ham ko'p narsalarni bilmaymiz, Mirtohir aka biz. O'shaning uchun o'rganish kerak bo'lgan narsa juda ham ko'p. Yuqorida aytib o'tdingiz, Didor teatrida ham, Didor teatr studiyasida ham hozir faoliyat yuritib bormoqdasiz. Mana aktrisalik faoliyatingizda kinoda ishlash qiyinroqmi teatrdanmi? Teatrda. Teatrda har kuni o'sha repetitsiya qilayotgan o'sha spektaklingizda nimadir topib kelishingiz kerak. Qanaqadir o'zingizga xarakter topishingiz kerak. U so'zlarni o'zlashtirib o'zingizniki qilib olishingiz kerak va har kuni har xil yangicha uslubda o'ynab ko'rishingiz kerak.
каждый день по-новому дейді-ку. Хар куны, хар хыл, башқаттан, башқаттан, оша ролны бірінші марта ойна еткенеңдек, екі роль ижра еткенеңдек, екі бірінші марта репетиция қыла еткенеңдек, қылышын керек, оша rolin repetitsiyalarini degan nimalar ustozlarimiz shunaqa gaplarni gapirganlar. Haqiqatan ham bu juda ham nima desam, qiyin emas, lekin mashaqqati bor o'ziga yarasha. Kinoda shunchaki ssenariy o'qiysiz, tekstingizni yodlaysiz, uni ham albatta o'zlashtirib olasiz, o'zingizniki qilib olasiz. Nisbatan oson. Kamerani oldida rolingizni ijro etasiz, bo'ldi. Kinoda dubllardan foydalanishingiz mumkin. Kino, kinoni misol uchun hozir bir oy, maksimalni 2 oyni ichida tugatsangiz, teatr ancha ko'proq, 3-5 oylagacha repetitsiyani talab qiladi. Bitta spektakl qo'yish uchun. Ha. Har bir insonni o'ziga xos qiziqishlari bo'ladi. Lekin sizning qiziqishingiz bilishimizcha biroz boshqacha, ya'ni o'q otish sport turiga qiziqasiz. Qayerdan? Bir-ikki foto suratlaringizga e'tiborimiz tushgandi. Mana shunda. Nega aynan o'q otish sport turiga? Bilmadim, o'q otish sportiga mehrim yoshligimdan tushgan. Juda ham xohlardim o'sha mishen nima deyiladi o'zbekchasiga? Mo'ljal. O'sha aynan mo'ljalga o'q tegishini va aynan o'sha markazga borib tegishini juda ham xohlardim va uni sir asrorlarini qo'l ko'tarish, qanaqa qilinadi, hammasini o'rganishni juda ham xohlardim. Va yaqinda shu orzuyimga erishib kelyapman. Shu sport turiga qatnashib kelyapman muntazam. Bu sport turini menimcha mukammal egallasangiz kelajakda Gollywood filmlarida ham agar taklif bo'lib qolsa, qiyinchilik ko'rmaysiz. Nimaydi? Mister Smith nimada? Mister va Missis Smith. Mister va Missis Smith filmidagi agar ikkinchi qismi suratga olinsa, Yulduz Rajabovani ko'rsak, har holda hozir Brad Pitt bilan Angelina Jolie urushib qolgan payti. Endi bilasizmi, bu sport turida ham juda ham katta sabr kerak. Chunki kelganingizdan sizga miltiqni berib bo'ldi, ot demaydi. Uni o'sha miltiqni ushlab ko'tarishingizgacha qanaqa o'zini juda ham ko'p texnikasi bor ekan. U ham ancha mushkul ekan. Lekin boshqa qiziqishlar ham bormi? Bor. Ko'p. Ot sportiga ham juda ham katta qiziqish bor. Uni ham yaqin orada o'rganish niyatida turibman. O'z bilasizmi, juda ham qiziqishlarim ko'p. Bitta narsa bilan cheklanib qolmayman. O'rgangim kelaveradi unisini, bunisini, bunisini. Mana yaqinda Nozim akani o'sha filmlaridan keyin, Yolg'on girdob filmidan keyin alpinizmga qiziqishim juda ham qiziqib ketdim. Oshib ketdi qiziqishim. Endi o'sha nima topib, ustoz topib, qo'ng'iroqlashib, uni ham kunini belgilab, yaqin kunlarda unga ham boraman. Ajabmas, keyingi suhbatimizda alpinist Rajabova deb intervyu olsak. Balki tog'ni zabt etish zavqi umuman boshqacha. Aynan o'sha qiyinchiliklaringizni o'sha yerda fikringizam, diqqatingizam, umuman hayotingizda bo'lib o'tgan narsalaringiz hammasi o'sha yerda chiqar ekan. Har bitta cho'qqiga chiqqaningizda o'ziga xos taraflari bor. Albatta. Kelajakdagi niyatlaringiz? Yaxshi ishlar qilish. Yaxshi ishlar qilish. Qanaqa bir maqsadlar bo'lsa kerak? Bor, maqsad bor. Juda ham katta orzuim bor. Hozirdan uni tomoshabinlarga ham sizga ham ayta olmayman, chunki u chiqish pog'onasida turibdi u ishimiz. Albatta yaqin kunlarda Xudo xohlasa chiqadi va u ishimiz yordam berish bilan bog'liq. Insonlarga yordam berish bilan bog'liq. Instagram tarmog'ida adashmasam shu insonlarga yordam berish deganingizki bir fotosurat yodimga tushdi. Bundan avval ham yordam qo'llarini ko'p cho'zasiz shekilli. Turli tadbirlarda, xayriya tadbirlarida adashmasam. Bilmadim. Bu narsa haqida endi gapirish xohlamasdim-u, lekin
aynan o'sha insonlarga nima desam, o'sha mehr, qanaqadir suhbat yoki qanaqadir inson tafti, oddiy bir mamnaqa yordamga muhtoj bo'lgan insonlar bilan bitta ish qilmoqchimiz. Albatta, umid qilamiz, kelajakda o'ylagan barcha niyatlaringiz amalga oshadi va so'ng so'z o'rnida muxlislarga bemalol murojaat qilib o'zingizni, dilforlaringiz, tilaklaringiz, fikrlaringizni yetkazishingiz mumkin. Qancha muxlislarimiz borligini bilmayman, albatta, lekin kichik foizdagi muxlislarimizga rahmat deb qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va umuman tomoshabinlarimizga aytmoqchimanki, san'atkorlarimizni ko'pam nima desam, koyi vermanglar, ular ham qaysidir ma'noda qiyinchiliklar bilan shu pog'onaga erishganlar. O'shaning uchun siz tomoshabinlar bizani qo'llab-quvvatlasanglar, bu albatta bizaga kuch bo'ladi va ijod qilishga undaydi shu ishonchlaringiz. O'shaning uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va albatta so'zimni oxirida haqiqiy san'at shaydolariga yana gapirib o'tmoqchiman. San'at juda ham chuqur tushuncha, uni haqiqatdan ham yaxshi ko'rsangiz, o'rganishingiz mumkin, o'rganing. Lekin yengil-yelpi qaramang. Shu. Rahmat Yulduz, qimmatli vaqtingizni ayamasdan tashrif buyurganingiz uchun tashakkur. Sizga rahmat. Albatta, kelajakda yuqorida aytganimizdek o'ylagan barcha orzu-niyatlaringiz amalga oshishiga tilakdoshmiz. Yaxshi joyga kelin bo'ling. Yaxshi bo'lsang kelar kelin bo'ling. Albatta, har bir qizni orzusi baribir yaxshi joyga kelin bo'lish, shundan shakar farzandlarning ota-onasi bo'lish. Albatta. Aytganingiz kelsin. Sizga nasib etsin. Aytganingiz kelsin. Kelajakda sizdan yaxshi filmlar kutib qolamiz. Omad yor bo'lsin. Rahmat. Ana endi esa muxlislarimiz bilan ham xayrlashamiz. Ochiq suhbat dasturining navbatdagi soni ham o'z yakuniga yetdi. Siz bilan har doimgidek boshlovchingiz Mirtohir Mirolov bo'ldi. Yana ko'rishguncha.